Hurmatli obunachilar, sizlarda aktivlaring meni hayron qoldirganidaqa, videoda oxirida aytadigan narxim sizlarda ham aniq hayron qoldiradi. Nimaga videoda bu gaplar bilan boshlayapman? Men sizlarga aytganman, videomiz 100 ta like, 100 ta komment yig'sa bir kunda men har kuni kerak bo'lsa shunaqa video chiqaraman va har kuni narxlarni tushirishda davom etaman. Shuning uchun bu videomiz ham ertagacha 24 soat ichida 100 ta like, 100 ta komment yig'adigan bo'lsa, ertaga ham shunaqa arzon narxlar bilan sizlar bilan bo'lishamiz. Izohlarda sizlarga kerak bo'ladigan razmerlarni yozib qoldiring. Men kecha yozib qoldirilgan razmerlar bo'yicha shunaqangi dahshat narx aytaman. Videoda oxirigacha ko'rishlaringga realniy arziydi. Kim birinchi ulgusa, pastda kommentariyada nomer qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent shaharlari bo'yicha kelishilgan holda dastavka xizmatlarini qilib beramiz. Unda biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mendan eng ko'p so'raladigan razmerlardan bittasi bu. Mana shu gilomda guli yoqsa albatta like bosib qo'ying. O'zimga eng yoqqan gulni birinchi bo'lib sizlarga ochib beryapman. 3,5 ga 5 o'lcham. Hurmatli obunachilar, opa. Gilomimizni rasvetkasiga o'zlaring bitta baho berib qo'yinglar. Orqa kanoplari 100% to'qimali, hech qanaqa rezinka, pezinka gilom bas bu. Sifatlari o'ta ham a'lo darajada. Gilomda rangiga o'zlaring bitta baho berib qo'yasizlar. 4 million, 5 milliondan sotilayotgan gilomlar ham bunaqa tiniq rangda chiqishi qiyin masala. Xo'p, hurmatli obunachilar, orqalarini ko'rishlaringiz mumkin. 100% tiniq to'qima bo'lib turibdi. Gilomimiz har doimgidek eng zamonaviy ranglar, pepenli hamda oq kombinatsiya qilingan. Gullariga o'zlaring bitta baho berib qo'yinglar. Bozorda o'rtacha 1,3 dan 1,500,000 so'mgacha sotilayotgan bu gilomimizni hozir men yana bitta va yana bitta 3 ta gilomni qo'yaman. Vafshe shok narx bo'ladi. Hozirroq like bosib qo'ying, chunki bu narxlarimiz faqat bizga obuna bo'lgan, mana shu videoga like bosgan hamda kommentariyada bizni samimiy izohlar bilan qo'llab-quvvatlab turgan mijozlar uchun amal qiladi. Endi ikkinchi razmerga o'tamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, qaranglar. Men har doim bu gilomni qo'yayotganimda menga eng ko'p yoqadigan va eng chiroyli rang deb baho beraman. Agar siz bilan didimiz bir xil bo'ladigan bo'lsa, hozirroq like bosib kommentariyada 2 raqamini yozib qoldirasizlar. Uchala gilomni hozir 3 ta gilom qo'yaman. Qaysi biri yoqsa, o'shini yozib qoldirasizlar. 1, 2 yoki 3. Agar uchalasi yoqsa, 1, 2, 3 qilib yozib qoldiraverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, rasvetkasini ko'rishga tayyormisizlar? Eng hadovoy razmerlarimizdan bittasi 3,5 ga 4. Eng kichik o'lchami shu bo'layapti. Videoda oxiriga eng eksklyuzivini olib qo'yganman, shuning uchun videoda o'tkazib olishga shoshilmang. Pastdagi guldan-da chiroylisi, opa. 3,5 metrga 4 metr. Rasvetkasiga o'zlaring baho berib qo'yasizlar. Bu gulda bunaqa budjetli gilomga qo'yib qo'ygan dizaynerlar o'zini minusiga ishlayapti, chunki bu gilomlarni deb ancha-muncha 3 million, 4 millionlik gilomlar sotilmay qolib ketyapti. Orqalarini ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham 100% to'qimali bo'ladi. Nimaga har doim orqasini ko'rsatib qo'yapman? Ko'p joyga borsalaring, men aytgan narx bo'yicha ular orqasi rezinkali poloslar qo'yyapti deyapti. Hurmatli obunachilar, hammasi 100% to'qimali. Hech xijolat bo'ladigan joyi yo'q. Bozorda o'rtacha 1,250,000 dan 1,350,000 gacha sotilayotgan gilomimiz. Kalkulyatorlaringni olib hisob-kitob qilib turinglar. Videoda oxirida aytadigan narxlarim xuddi sizlar meni aktiv bilan lol qoldirganlaring kabi, men ham sizlar bilan sizlarni narx bilan lol qoldirishga harakat qilyapman. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlasizlar, albatta bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, aniq afsuslanmaysiz, chunki mendan kommentariyani yorib yubordilaring, shu razmerni so'rab, mana keldi. Men sizlarga eng chiroyli gulini yoyib ko'rsataman. Albatta o'zimga ravo ko'rganda sizlarga ham ravo ko'raman. Xo'p, hurmatli obunachilar, 3,5 metrga necha metr? Necha metr deb o'ylaysizlar? 3,5 metrga 6 metr. Mana shu razmerdan keyin aytadigan narxim sizlarni точный shokka qoldiradi. Eslatib o'taman, bu narxlar faqat bizga obuna bo'lgan, mana shu videoga like bosgan va bizni kommentariyada samimiy izohlar bilan qo'llab-quvvatlab turgan mijozlar uchun amal qiladi. Siz obunani bosing, like'ni bosing, kommentariyada samimiy izohni qoldiring va bizga aloqaga chiqing. Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent shaharlari bo'yicha kelishilgan holda dastavka xizmatlarini qilib beramiz. Like tugmachasini hali ham bosmagan bo'lsangiz, albatta bosishga majbur qoladigan rang. Bismillah. Mun qaranglar jigarlar,
Kechagi videolarimda sizlarga aytib o'tgandim, Movi'da kombinatsiyasini ikki xil usuli bo'ladi. Yo chekkasi oq, o'rtasi ko'k bo'ladi. Kechagi videomizda chekkasi pepperni svet, o'rtasi ko'kini qo'ygandik. Bugungi videomizda esa chekkalari ko'k, o'rtalari oq. Juda ham chiroyli dizayn bu. Ko'rishlaring mumkin. Bu uylaringni iloji boricha kengroq qilib ko'rsatadi, yorqinroq qilib ko'rsatadi. Albatta narxidan keyin bu gilom rostdan ham shunaqa narxda, shunaqa bo'lyaptimi deb o'ylab qolasizlar. 3,5 metrga 6 metr. Bozorda o'rtacha 1,650,000 mingdan 1,800,000 so'mgacha sotilib turgan bu gilomimizni videoda oxirigacha ko'rsangiz dahshat. Mana shu uchala gilom uchun noreal narx aytaman. Ulgurib qolinglar. Albatta bizga obuna, like va kommentariy qoldirgan mijozlar uchun amal qiladi. Davay jigarlar. Orqalari mana 100% to'qimali. Juda ham ro'zg'orbob, puliga stoyid. Bozorda eng kami rosa skidga tushganda ham 1,500,000 so'm, 1,600,000 so'm atrofida sotilgan. Endi videoyimizni eng eksklyuziv joyiga keldik. Shu joygacha ko'rgan obunachilar bo'lsa, meni bilishadi, oxirigacha olib kelaman va noreal narx aytaman. Hozirroq like bosing, hozirroq obuna bo'ling, hozirroq izohlarda samimiy izohlaringizni qoldiring. 3,5 ga 6, 3,5 ga 4, 3,5 ga 5 o'lchamlar. Bozorda o'rtacha 1,5 million so'mdan sotilib turgan gilomlar. Uchalasini hisoblab ko'rganingizda ham 4, 4,5 million atrofida bo'ladiganlari. Sizlar menga aktivda bomba qilyapsizlar. 100 ta like so'rasam 200 ta, 250 ta like qilishyapsizlar. Kommentariyadagi samimiy izohlarni o'qib meni ko'nglim yumshab ketyapti. Hurmatli obunachilar, bularning hammasi o'zlarining aktivlaring tufayli bo'lyapti. Sizlardan aktiv, mendan sizlar uchun mana shunaqa bomba narxlar. Uchala gilomning narxini mana shu soniyada bitta taxmin qiling. Agar taxminingizdan arzon aytadigan bo'lsam, albatta like, kommentariy va obuna esdan chiqmasin. 3,5 ga 6, 3,5 ga 4, 3,5 ga 5. 3 ta gilom bozorda o'rtachasi 1,5 milliondan sotib turgan gilomlarimiz. Andijon, Namangan, Farg'ona, Toshkent shaharlari bo'ylab kelishilgan holda dastavka xizmati bor. Narxi atiga $199. 3 ta gilom $199. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib qo'yasizlar. Sizlar bilan Ma'murjon Ergashev bo'ldi. Joninglar sog' bo'lsin jigarlar. Albatta like bilan, obuna bilan qo'llab-quvvatlab turganlaring uchun rahmat. Let's go.